Bu ajab ko'zlarimga to'g'ri bo'ldi bu dunyo sen ko'zlaringni unutib mana bananga qoqilib o'lmalaring. Bananga qoqilib o'lsa ham bo'ladimi? Mana shu bananga qoqilib shunaqa bo'ldim demoqchimisan? Ha, ha. E qulog'iga dashrak ilmagin, bo'lmagan gap bu. Opa to'xtang. Ketdi o'zi. To'xta. Bizni qoqilib o'liydi de. A boshqa odam ham qoqilib o'lib qolsa nima qilamiz? Ha, nima qilamiz unda opa? Topdim. Ahmad akani tomidan hech kim endi qoqilib tusha olmaydi. Opa kallangizga qoyilman lekin. Qani ketdi u. Ana til bizir ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Padar la'nat kimdir tomga banan otdi. Padaringga. Oyi nima qildi sizga?